Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Aziz tomoshabinlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan UFC yangiliklari haqida gaplashamiz. Ya'ni Conor McGregorning sudi haqida va u qamalishi mumkinmi mana shu yillar. Shuningdek, Israel Adesanya do'stlar og'ir vaznga o'tmoqda. Ushbu video akanchatilna deyarli hamma bu haqida gapiryapti. Shular haqida biz bugun gaplashamiz. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq ketdik. Aziz tomoshabinlar, birinchi xabardan boshlaymiz. Birinchi xabarimiz bu 9-noyabrda UFC Fight Nights Moskvada bo'lib o'tadi. Ushbu turnirda bilasizlar, Aleksandr Volkov va Dos Santos jang o'tkazadi. Shuningdek, yana bitta qiziqarli jang bu Zabit Magomedsharipov va Qatar jang o'tkazadi. Albatta, bu janglarni o'tkazib yubormaysiz deb o'ylayman. Shuning uchun barcha ssilkalar 9-noyabrda UFC iPhone Telegram kanalida bo'ladi jonli efirga. Maza qilib ko'ramiz, sizlarga prosta eslatib qo'yaman. Keyingi xabarga o'tishdan oldin do'stlar, omad silkasi kommentariyada bo'ladi, kirib omadimizni sinab ko'ramiz. Promokod Ayubxon 1. Keyingi bizni kichkinagina xabarchamiz, bu o'tgan safar men sizlarga aytib o'tgandim, Keyn Velaskis UFC'dan chiqib ketib, wrestlingga o'tib ketdi deb. Mana hozir do'stlar, rasmiy aniqlandi, shu Keyn Velaskis o'z og'zi bilan aytdi, shu u bo'ldi, MMA'da umuman karyeramni tamomladim, ya'ni UFC'da vobshe qatnashmayman, endi wrestlingga o'tib ketdi. So, wrestlingda qatnashaman, men o'zimni topdim deya yakunlab shunaqa hammaga murojaat qilgan. Da, Keyn Velaskis wrestlingga o'tgandan keyin haligi shouni ko'rganimizdan keyin do'stlar, o'sha taxmin qilishimiz mumkin edi, shu Keyn Velaskis boshqa UFC'ga qaytmaydi va mana bo'ldi, tugadi. Keyingi qaynoq xabarimiz do'stlar, Conor McGregorning sudi bo'ldi. Oxirgi payt Conor McGregor albatta sudma-sud yuribdi, juda ko'p. Shuning uchun bu sudi ham hech narsa bilan tugamaydi deb o'ylaymiz, chunki advokatlari uni kuchli. Aziz tomoshabinlar, hammalarda xabaringlar bor, oldin ham sudlari bo'lgan va hech narsa bo'lmagan. Conor McGregor shtraf to'lab chiqib ketgan hammasidan. Hozir ham sudga borganda advokatlari bir narsalar degan o'zi ham va 1-noyabrga cho'zilgan bu ish. Mana dajo videolari ham paydo bo'lgan. Ko'ramiz. Conor McGregor har doimgidek sudga uje spokoyna kiryapti. Ha, sizlar so'rashingizlar mumkin, Conor McGregorning nimaga sudi bo'lyapti deb. Esingizda bo'lsa kerak, u qariyani urib qo'ygan, barda mast holatda urib abjag'ini chiqargan. Shuning uchun hozircha shunaqa sudlar bo'lmoqda va unga shtraf bo'ladi shekilli, yoki bo'lmasa albatta qamalishi ham mumkin. No, bu aniq emas. Conor McGregor necha marta sudda bo'lgan bo'lsa, qamalmagan, bundan keyin ham qamalmasi mumkin, prosta katta shtraf yozilishi ham mumkin. Keyingi bizni xabarchamiz, Israel Adesanya hozir hayb bo'lmoqda va uni vaqti keldi. Robert Whittaker urib qo'ydi, 2-raundda nokautga uchratdi. Bo'lmasam Robert Whittaker juda kuchli jangchi edi o'rta vaznda. Lekin Israel Adesanya hammani lol qoldirib turib, hozir endi do'stlar u og'ir vaznga o'tmoqda. Albatta, hozir u yarim vaznda i og'ir yarim vazn i og'ir vaznga o'tmoqda. Jon Jones bilan uni jangi bo'lishi kerak. Dana White o'z og'zi bilan aytgan, shu Izrail yutsa bo'ldi, Jon Jones bilan uyushtiramiz superski jang degan. No, hozir Izrail nimani xohlayapti? Jon Jones bilan o'ylayaptiki, shu jang bo'lishi mumkin emas. Srazi yutishi bilan no, Miochich bilan urushga tayyorman va vaznda anchagina ko'tarilishga ham tayyorman deb aytgan, ya'ni Miochichni Miochichga vizif tashlayapti. Israel Adesanya do'stlar, agar og'ir vaznga ko'tariladigan bo'lsa, u o'zi aslida yarim vazndaligi uchun u kichkina bo'lib qoladi, unchalik darajada og'ir vazndaqa kuchi bo'lmaydi va zarbalarda ham albatta unaqa zarbalik kuchlar ham bo'lmaydi. Shuning uchun og'ir vaznga o'tgach Israel Adesanya albatta Stipe Miochichga bo'ladimi, Jon Jonesga, daje Daniel Cormier bo'lsa ham uni yengib qo'yadi. Sababi oddiy, uni zarbalari kuchli va ular o'zini vaznida. A Israel Adesanya umuman boshqa vaznda, og'ir vaznda bo'ladi. Daje bu uchun u vazn to'plash kerak. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Israel Adesanya g'alaba qozonishi mumkinmi og'ir yarim vaznda, kichik bo'lmasa yoki og'ir vaznda? Og'ir vaznda vobshe gapirmayman, qo'ysak bo'ladi. No, ras Israel Adesanya shuni xohlayaptimi? Super zvezdami yangi Jon Jonesni o'rniga desak ham bo'laveradi, deyarli. No, da uyushtirsa bo'ladi, tomosha qilsak bo'ladi. Akaunt.
Aziz tomoshabinlar, shunaqa xabarlarda UFC haqida va noyabrda bizni juda qiziqarli ajoyib janglar kutmoqda. Oddigina Masvidal va Diazni jangi. Va noyabrda, dekabrda uje gapirmay ham qo'yaveray. Shuning uchun sizlar bilan kutib qolamiz barcha shu janglarni va o'zingizni fikringizni yozib qoldiring Israel Adesanya va Stipe Miochichning jangi haqida. Shuningdek Conor McGregor nima bo'ladi? O'qib chiqish qiziq bo'ladi. Ertaga yoki bugun kech payt yana sizlar bilan ko'rishamiz. Xudo xohlasa xalaq kommentariyada. Hammalarga chao. Yana qo'ng'iroq SMS uni sog'inaman. Vaqt o'tganin bilmayman birga bo'lsak. She'rlar yozaman unga atalgan. Bilaman u faqat men uchun yaralgan. Aqlimni oladi yuzidagi holi. Sevishga yoshsan deyishadi hali. Xushini olgan tilidagi boli. Senmasam uradi holini uvoli. Yana qo'ng'iroq SMS uni sog'inaman. Vaqt o'tganin bilmayman birga bo'lsak. She'rlar yozaman unga atalgan. Bilaman u faqat men uchun yaralgan. Aqlimni oladi yuzidagi holi. Sevishga yoshsan deyishadi hali. Xushini olgan tilidagi boli. Senmasam uradi holini uvoli. Bil ko'rib bilindi meniki ekani. O'sha kun boshlandi sevgi ertagi. Uyalib qarolmay qolaman yuziga. U bilan ketaman dunyo chetiga. Bil ko'rib bilindi meniki ekani. O'sha kun boshlandi sevgi ertagi. Uyalib qarolmay qolaman yuziga. U bilan ketaman dunyo chetiga.